O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asarida ona va bola suhbati bor. Ona bolasiga uyqu oldidan hikoya aytib beradi. Qadim zamonda oftob yer yuziga hech ham chiqqisi kelmas ekan. Har kuni ertalab Xudoga nola qilar ekan. Yer yuzida iflos narsalar ko'p, hech ko'rgim kelmaydi der ekan. Tangri uni ovutar ekan. Sen chiqavergin, yer yuzini tozalaydigan odamlar bor der ekan. Shuning uchun kimki yerning yuzini tozalasa o'sha eng yaxshi odam bo'lar ekan. 21 asrning birinchi darajali muammolari ekologiya bilan bog'liqligini inobatga olib, biz yaxshi odam bo'lmayapmiz desak ham bo'ladi menimcha. Bizdan keyingi avlodga toza tabiat qolishi uchun bugungi dunyo, bugungi O'zbekiston nima qilyapti o'zi? Tabiat tanazzuli bu hammamizning boshimizga tushadigan balo. Bu baloni bas qilish uchun nima qilamiz? Uyidagi chiqindi qopini mahallaning boshiga otib ketayotgan fuqarodan tortib, alukabond binolarni qurish uchun shaharlarni cho'llashtirib yuborgan mas'ullargacha tegishli bu savol. Tabiatga chiqindi tashlab, kasallik tarqatayotgan zavod boshlig'idan talabga javob bermaydigan chiqindi poligoni boshlig'igacha haftada bir marta kelib, keyingi hafta orqa ko'chadan juftakni rostlab qoladigan maxsus trans mashinasi mas'ullaridan boshlab, yashil makon doirasida ekilgan u o'z holiga tashlab qo'yilib, ko'chatni ham, byudjet pulini ham ko'kka sovurgan mas'ullargacha javob berishi kerak bo'lgan savol bu. Shu og'riqlar, shu savollar haqida davlat rahbari chorshanba kuni uzoq gaplashdi. Chiqindi tog'lari haqida eshitganmisiz? Biz hozir ana shunday tog'larning biridamiz. Aniqrog'i Toshkentdan 35 km uzoqlikdagi Ohangaron chiqindi poligonidamiz. 59 gektar maydonni egallagan ushbu poligon balandligi 30 metrga yetgan. Bir kunda bu yerga Toshkent shahridan 2000 tonnaga yaqin maishiy chiqindi olib kelinadi. Bir yilda bu ko'rsatkich 720 ming tonnani tashkil etadi. Respublika bo'yicha esa chiqayotgan maishiy chiqindi hajmi 7 million tonnaga yetmoqda. Raqamlar tobora o'sib boryapti. Bu esa chiqindini qayta ishlash masalasi naqadar dolzarb ekanligini ko'rsatadi. Tahlillarga ko'ra, deyarli barcha davlatlarda qattiq maishiy chiqindilar miqdori aholi jon boshiga har yili 1% ga ortib bormoqda. Mamlakatimizda iqtisodiy ijtimoiy o'sish hisobiga bu ko'rsatkich yiliga 2% dan o'smoqda. Video selektorda prezident chiqindini yig'ish, saralash, qayta ishlash va utilizatsiya qilish ahvoli qoniqarli emasligini tanqid qildi. Qoraqalpog'istonda 45 bo'lsa, Andijonda 10% gina qayta ishlash. Bu nima degan gap? Organik chiqindilari bizning chiqindimiz 60-70% tashkil bo'ladi. O'sha organik chiqindini poligonda ko'mgandan keyin chirishi boshlaydi. Chirgandan keyin metan gazi chiqarishi boshlaydi o'sha chirgan protsessida. Endi hozir bizning rejamiz bo'yicha shu Koreya kompaniyasi, Jin kompaniyasi loyiha bo'yicha 1000 ta shu skvajina qazilib, o'sha tegidagi metan gazi chiqarib, elektr energiya ishlab chiqariladi. Elektr energiya quvvati 15 megavatt soatiga elektr energiya quvvat chiqarib, shu elektr energiya menimcha yarim Ohangaron tumaniga yetadigan bo'ladi. Ajratib olingan gazdan ishlab chiqarilgan elektr energiyasini Energetika vazirligi bilan shartnoma tuzgan holda Sejin kompaniyasi 4 sentdan sotish kerak Energetika vazirligiga. Loyihaning kelajagi O'zbekiston Energetika vazirligi tashlagan qadamga bog'liq. Bu loyiha dastlabki qadam bo'lardi, bu O'zbekistonda shu yashil iqtisodiyotga qo'yilayotgan va dastlabki loyihalardan biri bo'ladi deb umid qilamiz. Yig'ilishda tibbiyot tarmoqlarida chiqadigan chiqindilar va ularni qayta ishlash masalasi ham ko'tarildi. Sog'liqni saqlash vaziri Bekzod Musayev tibbiy chiqindilarni qayta ishlash muammosi mavjudligini inkor eta olmadi. Xuddiki shoqacha chiqindi yo'q, go'yoki bilmagandek bo'yuribmiz. Zararli chiqindilar ham bor-ku. Yo yo'qmi? Bor-ku. Hurmatli prezident, tibbiyot sohasidagi chiqadigan chiqindilarni 15% hamma zararli, yuqumli chiqindilar, kimyoviy chiqindi, farmatsevtik, radioaktiv chiqindilar, ularni faqatgina utilizatsiya qilib yo'q qilish kerak, chunki ertaga ekologiyani to'liq buzishga olib keladi. Agar tibbiyot yo'nalishlari bo'yicha olsak, ko'p sohasini tagida muammo berdi yotibdi o'zi. Suv, iqlim, sharoit, ob-havo, ikkinchidan infeksiya qayerdan keladi? Mashlardan mana shuning uchun jamiyatimizni o'yg'ot olsak, qonunchilik nuqtai nazaridan hammasini shunday pastga tushursak, kimgadir yoqamiz bir, kimgadir yoqish uchun qilmaymiz-ku biz o'zimizni. O'zimizni farzandimiz, nevaramiz, xalqimiz, vatanimiz
toza muhitga aylantirsin. Nafas olish, mana koronavirus hamma narsani ko'rsatdi-ku. Tibbiyot chiqindilarini zamonaviy utilizatsiya qilish tizimi yo'lga qo'yilmasligi natijasida shu tibbiyot muassasalarida ularni ko'mib yuborilishi, yoki maishiy chiqindiga aralashtirib yuborilishi, yoki ularni yoqilishi noqonuniy tarzda atrofga, tabiatga, inson salomatligiga zarar keltiradigan tarzda yoqilish holatlari uchramoqda. Endi buni zamonaviy yechimlari bor. Bu o'sha insinerator deyiladi. Ular 1.5 ming gradusgacha bo'lgan gradusda temperaturada chiqindini yoqib, molekulyar darajada parchalab atmosfera havosiga faqat karbonat angidrid va suv bug'idan boshqa narsa chiqarmaydi. Shu maqsadda mana hozir dastlabki hisob-kitoblarimizga ko'ra respublikamiz uchun markazlarida tibbiyot chiqindilarini utilizatsiya qiladigan markazlar ochish bo'yicha topshiriqlar bo'ldi. Buni hozir dasturlar ishlab chiqilmoqda. Undan tashqari tibbiyot chiqindilarini zararsizlantiruvchi uskunalar, avtoklavlar deyiladi. O'sha fizik usulda bug'lar bilan zararsizlantiruvchi uskunasi va bu tizimda shu tibbiyot muassasalaridan chiqindilarni markazlarga tashuvchi maxsus texnikalar shu maxsus texnikalar bilan ta'minlanish natijasida bu tibbiyot chiqindilarini xavfsiz usulida zararsizlantirish va utilizatsiya qilish tizimi yaratiladi. Yurtimizdagi 197 ta chiqindi poligonining birortasi sanitariya va ekologiya talablariga javob bermaydi. 24 tasi esa to'lib bo'lgan. 2028 yilgacha oldimizga qo'ygan maqsadimiz, ya'ni respublika bo'yicha 167 ta maishiy chiqindi poligonlarini yopib, ularni rekultivatsiya qilib tuproq qatlami bilan yopib, hokimiyat yer zaxiralariga topshiramiz va 59 ta o'sha markazlashgan komplekslar, ya'ni chiqindilarni qayta ishlovchi va ko'mib joylashtiriluvchi komplekslarni tashkil etishni rejalashtirib qo'yganmiz. 10-15 kundan keyin mana shu atrofdan bizga 30 gektar yer ajratilgan. Shu 30 gektar yerga dunyoviy zamonaviy poligon quriladi. Dunyo zamonaviy degani hech qanaqa yer osti usuliga, yerlarga hech qanaqa zaharli o'tmaydigan poligon, chunki teglari pol geomembrana bilan o'zini yopiladi. Hech qanaqa yerga, havoga zarar keltirmaydigan zamonaviy poligon quriladi. Mana shu yil oxirigacha bitish kerak. Shu bitgandan keyin bu eski poligonni 100% yopamiz. Xalqimiz azaldan tabiatni muqaddas deb bilgan, tuproqni, suvni, havoni, ostonasini pok saqlashga intilgan. Har bir daraxt ekkan odamga savobi tegib turadi degan gaplarda albatta chuqur ma'no bor. Oilada yangi farzand dunyoga kelsa, unga atab nihol ekilgan. Afsuski, mana shu ezgu odatlar bugun deyarli yo'qolib ketdi. Shavkat Mirziyoyev ana shu qadriyatlarimiz haqida gapira turib, qishloqda o'tgan yoshlik yillarini yodga oldi. Mana bir paytlari men ham qishloqda o'sganman. Ko'chamizda yurish havas qilardi, gilos bo'lardi, gilos. Qip qizil olcha bo'lardi, o'rik bo'lardi. Va hozir hech bola qolmagan, men yashagan qishloqda ham birov ekmaydi, qaqib ketgan ko'chatlar men bilmayman. Har bir xonadonda devorni tagigacha luchak shaftolalar bo'lardi, mixilar bo'lardi, olmalar bo'lardi, uzum har bir xonadonda bo'lardi. Mana men qishloqda o'sganman. Hozir nimaga shu yo'q? Yodingizda bo'lsa, o'tgan yilning noyabr oyida Yashil makon umummilliy loyihasi qabul qilingan va uning doirasida 200 million tub daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilgandi. Ko'plab hudud va tarmoq rahbarlari, mahallalar, aholi, fermer dehqonlar umuman keng jamoatchilik jonbozlik ko'rsatib, bu borada katta ishlarni amalga oshirgan bo'lsa-da, ayrim hududlardagi ishlarda palapartishlikka, sustkashlikka yo'l qo'yilgan. Prezident bu borada Xo'ja Korsinga raqamlarni oshirib, hisobotlarni yozish holatlari uchrayotganini keskin tanqid ostiga oldi. Har chiqishimda aytdimki, mana shuni rasmiyatchilik yoki yana qo'shib yozishni qilmaylik deb. Lekin baribir men bu raqamlarga ishonmayman. Joylarda bizda kasallik bor propiska qilishga. SSRdan shuni o'rganganmiz, paxtani propiskasi. Bu ham mana shu propiska yo'q ekanda birov kafolat bera olmaydi. Kimga kerak bu? Kimga ko'z-ko'z qilyapsizlar? Mangami, manga kerak emas, men haqiqat qoldi juda yaxshi bilayotgan odamman. Ayniqsa Samarqand, Toshkent, Jizzaxda nimaligini juda yaxshi bilaman. Bugungi kunda ekologiya har bir sohaga daxldor. Shu bois ham bu masalaga jiddiy yondoshmagan amaldorlar bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. Shavkat Mirziyoyev Yunusobod tumani hokimining ishdan olinganini misol keltirib, qolganlar bundan to'g'ri xulosa chiqarishi kerakligini bildirdi. Yunusobod kuz mavsumida 20 mingdan ziyod daraxt ko'chatlarini ekish rejasi bor yo'g'i 40%ga bajargan uchun tuman hokimini ishdan oldik. Abdulmajid, qolganlarga ham baho bering. Kerak emas, yosh yigitlarni qo'yamiz. Mana kecha Qiziltepaning yangi hokimi, tadbirkor 70 million bir yilda investitsiya qilaman deb o'zi katta-katta loyihalarni ko'rsatdi. Mana zamonaviy hokimlar. Mana shular qiladi ertangi kunimiz. Bu noinsoblarga kechirasiz, qo'porroq bo'lsa ham aytyapmiz, qo'lidan keladi-ku. Bu investitsiya olib kelish emas-ku. Yo'q. Bu qo'lidan kelayotgan sargina o'zini qiynab, o'zi egilib, hisob-kitob qilib, odamlarni safarbar qilib, erta turib, kech yotish kerak edi. Shuni ham qilmagan.
Bugun ekologik muammolar oldini olish uchun ko'p ishlar qilinyapti, ammo respublika miqyosida yechimini kutayotgan ekologik masalalar yetarli darajada. Prezident ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasi faoliyatini tanqid qilib, mutasaddilarni faol bo'lishga chaqirdi. Men o'z qo'lim bilan tizim qilib berdim. Endi hammanga muammo berdim, odam berdim, tashkilot berdim, pul berdim, jamg'arma qilib berdim, rayonga tushirib berdim. Yana nima kerak sen hammanga? Galski yürüşken masan aman yani bitta bürokrat payda buldum sen boşluk. Undaqa oyunlar ketmaydı. Endi her 15 günde manga hisobat berasan o'zing va ma'mullaring. Bu aravani tortish kerak. Bu sana aravang. Qator viloyatlarda ekologik holat havas qiladigan darajada emas. Buni bartaraf etish uchun bevosita o'sha hududlardagi mutasaddilar ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasiga rahbar lavozimlarga tayinlangan. Shavkat Mirziyoyev bu haqda to'xtalib, qo'mita raisi o'rinbosari lavozimiga Surxondaryodan tayinlangan Umar Xalilovga yuzlandi. Mana o'zing raqamni ko'rding, o'zingni rayoning bilan berdagi raqamni ko'rdingmi? Xuddi shunday. Ko'zbo'yamachilik propiska bormi yo'qmi? Bor. Prezident bekorga aytmayaptimi yo'qmi? Men seni olib kelganim buni yoniga. Shu qishloqdagi dardni berdagi noinsoblarga yetkizginsan. Prezidentga xiyonat qilib yolg'on savodga berdi. Mana seni shahring bo'yicha hisobot qilsa, menga aytib berdi seni fikring, to'g'rimi? Joyida boshqa, Toshkentda boshqa. Propiska bo'lgan. O'rganganmiz, kasal biz mana shu inyeksiya kirgan O'zbekistonga propiska o'rgangan hamma rahbarlarga. Ekmadlik shu 75 million bo'lmasa 50 million halol bo'lsin. Yo'q, albatta prezidentga bajardik, yiz qilamiz deb o'rgangan Ramatov ham G'aniyev ham. Birgina Samarqand viloyatini olaylik. Tarixdan Samarqand nafaqat qadimiy obidalari, balki Sohibqiron Amir Timur bog'lari bilan ham dunyoga mashhur bo'lgan. Prezident Samarqand viloyati hokimi Erkin Turdimov bilan muloqotda bu an'analar davom ettirilmayotganini bildirdi. Ekologiya qo'mitasi bilan o'rmon xo'jaligida 5 yil oldin qancha odam bor edi, hozir qancha odam maslarga berganman? 5 yil oldin o'rmon xo'jaligi ham, ekologiya ham yo'q edi. Yo'q edi. Yo'q edi. Buni ochiq aytishimiz kerak. Endi hozir shuncha odam berdim, tizim qilib berdim, sharoit yaratib berdim. Bu nima uchun? Jamiyatda shu masalaga urg'u beraylik deyapman. Jamiyat, mana ta'lim, ta'lim, bu ham ta'lim. Ta'lim bilimi yo'qda, bilimi yo'q. Shu ishlatgan odamlarni o'qimagan yerda. Biron yerga olib borib ularni o'qitmayapmiz. Bu nima degan? Ekologiya nima? Daraxt ekish qanday kelish kerak? Mana shularni hammasini hisobga olib, shu odamlarni ko'rib, bir aytsang o'zing, Samarqand endi bu ko'zgumiz. Dünyada bizde orta etkende vizitni kart çıkamız. Kegen adamlar bu babamız Amir Temur yurtu hakikaten bağlar yurtu ekendiydi. Hani bu hani yok ki Samarkand'da ya mücgep yok. Ha bitti köçüge darak yıkıp televizyonda korsamız. Manga o kere gemez. O hıyanat kıldık biz şunç ilde emri. Karsak çaldık ammamız. Shavkat Mirziyoyev viloyatlarda ko'kalamzorlashtirish, bog' yaratish ishlari oqsayotganini ta'kidlab, mutasaddilarni so'roqqa tutdi. Necha kilometr balansingda respublika bo'yicha yo'l bor? Balansimda 42853 kilometr yo'l bor. Juda yaxshi men bilaman, 43 mingga yaqin. Shu 43 mingdan necha mingi daraxt ekilgan? Ikki tomoni chiroyli bo'lib, mayatayotgan to'rt qator, o'n qator bo'lib. 10 qator yo'q, endi 2 to'r qatorli bir hozirgi kunda o'sha 4 yarim yil davomida 1253 kilometr yetdik. Nechi foiz? Bu 10 foiz. Ye, matematikani qayerda o'qigansiz? Ha, voy voy voy. 3 foiz to'g'ri keladi. Qani Ramatov, baxke. 3 foiz. Nimaga bu 10 foiz deyapti? Endi bu assalomu alaykum, hurmatli prezident. Hamma bu talabini aytdi-da, bu talab. Masa taraflar bu talab bilan 10% gacha boradi. Yig'ilishda 1-martdan yashil yillik umummilliy tadbiri boshlanishi e'lon qilindi. Har bir hududning iqlimiga mos kam suv talab qiladigan ko'chatlarni tanlab, ularni yetishtirish uchun ko'chatxonalarni ko'paytirish zarurligi qayd etildi. O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasiga 10 million dona mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini aholiga bepul tarqatish, avtomobil yo'llari qo'mitasiga xalqaro va respublika ahamiyatidagi yo'llar chetida ixota daraxtzorlar barpo etish bo'yicha topshiriq berildi. Men rayonda emas, mahallada, har bir mahallada ekologiya qilgan ishni, o'rmon xo'jalik qilgan ishini ko'rishim kerak. Ekologiya daraxti, har bir mahallada 9309 ta mahallada ekologiya daraxti qanday ekdi bir ko'chada, bu ekologiya ko'chasi, bu o'rmon xo'jalik ko'chasi bo'lish kerak. 9309 ta ikkovonga mana shu ikkita topshiriq Abdulla Murodov, hamma tizim bilan. Bu bizga faqat
birovga ko'z-ko'z qilishamas, ura-ura unday qildik. Yo'q, shunday qilib ish tutsak 10 yilda O'zbekistonda ekologiya o'zgaradi. 10 yilda. Salgina bo'lsa ham odamlar aytadi, qissa bo'lar ekan-ku dedi. Keyin bu odatga aylanadi. Ota-bobomizni, shu bobomiz Amir Temur ekkan bog'larni qaytarsak, Xudo taolo bizga marhamatini ham beradi.